avtoavariya va mudhish holat. Surxondaryo viloyatining Bandixon tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi natijasida bir inson hayotdan ko'z yumdi. VAS avtotransporti haydovchisi yo'l chetida arava tortib ketayotgan fuqaroning hayotiga zomin bo'ldi deya xabar bermoqda muxbirimiz. Holat qanday sodir bo'lgani navbatdagi lavhamizda. Mazkur yo'l transporti hodisasi tumanning Bandixon mahallasi hududidan o'tuvchi mahalliy ichki 4R 100 avtomobil yo'lining 105-kilometrida sodir bo'lgan. Yo'l transporti hodisasi davomida og'ir tan jarohati olgan fuqaro voqea joyida vafot etgan. Aniqlanishicha, piyoda yo'lning qatnov qismiga chiqib ketib harakatlangan va haydovchi e'tiborsizligi oqibatida piyodani turtib yuborgan. Ishxonamdan chiqib 40-45 lar atrofida tezlikda oldimdan streshcha mashin kelyapti dedi. Unga bilijni qilib ketayotganimda o'sha tanimagan odamim tasodifan oldimdan chiqib ketdi. Keyin turtib yubordim shu natijasida. Qilgan ishimdan afsusdamanda endi sekundlar ichida bo'lib ketdi voqea. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, haydovchi tomonidan shu vaqtga qadar yo'l transporti hodisasi sodir etilmagan yoxud biror bir qoida buzarlik aniqlanmagan. Ammo bugun bitta e'tiborsizligi sabab kimningdir hayotiga nuqta qo'ygan ayanchli. Aslida hushyorlik, yo'l qoidalariga qat'iy amal qilish nafaqat haydovchi, balki har bir yo'lda harakatlanayotgan piyodaning ham majburiyati hisoblanadi. Malohat Mingliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo yoshlar.